Ketdik. He. Mayli, biz tog'ga borib akamga aytib qo'ydim. Akam nima qilyapti ekan? Xafa bo'lsam aytamikin gap. Aka! Aldadi, kompyuterda o'ynab o'tiribmiz. Ha. Ha, akam uyga qotib qoldi. E'tibor bermaslar. Kompyuterda o'ynab o'tiribmiz akam bilan. Oldimda o'tiribdi. Oldi o'tiribman. Ana gapiribdi. Gapirib gapirib, bunachalar qiziq qiziqimiz qanday degan qiziq emas, zerikib qolyapti. Ashkada ham topdim. Mana yoqda давай. Odamni aldamay uka. Kompyuterda o'ynamaymiz. O'ynaymiz. Yo'q gapni do'stlar. Yo'q degan bo'lsa shu gap. Qulog'ingni tutda bitta gap aytaman. Do'stlarimizlar kompyuterimiz bor, aldaymiz. Aldadimi? Onun X telefonda o'ynayman men. Aldadim. Lekin bu to'g'ri. Honor X. Honor X. Honor X emas, Honor X. Telefonda nomini bilmay bo'ldim. Mana og'zing va qilyapsan. Og'zingni bunday qilib ol. Qilib ol. Og'zingni betingni urib ol. To'xtang. Yo'q. Mana yoqda uyga qaytaman bo'ldi aka. Qancha mob paydo bo'ldi? Mob ularga mob paydo. Yo'q. Yo'q. To'xtang, mana yoqqa. Ketdik endi biz. G'amini ertaga yeysan. Nimani? Enangni amini. Ye! Nima dedi do'stlar? Nima dedi? Men Tuxib olaman. men ichki bunda hech kunday gapirami gapirmayman. Hech odam bunday gapirmaydi. Bo'lmasa biz pastga tushib qum olib kelamiz. Qum emas, kesak. Shahin shunday dedi. Shahinmi, Kayzomi? Menga faqat Shahin borku, unda nima edi? Yer blogini, yashil blogini qum deydi, oq qumni ham qum deydi. U qumda. Bu qanday? Hozir sizlarga o'rgataman. Mana. Bu yashil. Bu yashil. Bu emas, bu o't. Bu qum. Bu yo'q, bu qum. Bu qum emas, bu tuproq. Bu qum. Qaysi aytaylik? A? Bilar ol. Qaysi ol? Yo'q, mana yoqda fermacha qilib qo'ydingmi? Ha, shuni o't. Kuchayapmiz o'zi. Go'shtni sen oldingmi? Esa yotoq senda esa. Nima u? Aytma. Nima u deysizmi? Menda esa yotoq senda esa. Boshqa harfini. Ha, bildim, aytmayman lekin. Toq. Toq, toq. Ha. Menda esa yotoq senda esa chaqloq. Aytmay, o'zilar o'zi ham aytadi, ko'rdilarmi bu? Echkida bu, echki. Menga bitta menda bitta jum bor. Men keldim. Bitta junni. Ana undaqa qiynalib. Qo'ymaydi, qo'yadigan joyi bor. Undaqa verstaga esa ko'paytirib olay. Yo shu qo'y yo'y bo'lib ketadi. Qayoqlar qo'yadigan joyi bor. Mana. Qayoqlarni? Bu yoqqa mana jun ko'paytirib. Obunachilar, sizlarga bitta Minecraftda bilmagan yo'llar bitta yo'lini o'rgataman. Bu yoqqa. Ha, sandiqdan ko'paytirishmi? Ha, kim sandiqdan ko'paytirishni bilmaydi ya, obunachilar. Agar ko'paytir, yo. Kim edi bu? Kim edi bu birodar? Nima bu? Ninadanku? Ninadanku bu? Yo, yo. Yo, mana yoqda lava bor ekan. Pastga qolib ketaversak. Ye. Keyin Piqillataveraman. Ana hamma joyga ses qildi. Endi moblar kelolmaydi. Kelsa ham foyda berolmaydi. Kelsa ham bizni o'ldira olmaydi. Unaqa junni ko'paytirib, Kim edi bu? Axir bu Sniper kim bu? What the fuck? What the fuck? Ya, Ha, ya, nima o'zimcha qayiq o'tib qoldi. Qaz qo'yamiz ekan, o'zimcha. Endi bizni jun bor, junmi? Bizga yana bitta ip kerak. Ipdan bu qamg'u yasaymiz. Ertalab qo'yay. Ertalab ko'p bo'lmak. O'xshamiz. Mayli, o'tamiz. O'xshamiz, ko'p bo'lmaymiz. Ko'p bo'lmang, братан. Ko'p qilmang. Meni ham ko'tim bor. Siz degan qo'shiqni eshitgansizlar. Meni kanalimga kirsalar ko'tlavermang degan qo'shiqqa. Masjidga, masjidga, masjidga. Ha? Alam qiladi. Bu yoqqa unaqa junni ko'paytirib yo'q. Qayda ko'paytiramiz yo'q, obunachilar qiziqib qoldi qachon ko'paytirgan deb. Ko'paytirmaymiz. Chunki bular like bosyapti. Like bosib qo'yinglar. 99% odam like bosmay ko'ryapti. Yo'q. Keyin 3% odam obuna bo'lyapti, 71% odam obuna bo'lmasa kuzatyapti. Nega? Bitta daraxt o'sibdi. Yoqda qolamiz. Yana ikkita брат kelib qoldi. Tagini qildiradi. Tagini qildiradi. Qildi. Yo'q, qoch, qoch. Qoch endi, qoch, qoch. Qayoqqa boramiz, qayoqqa? Uchi, uchi. Qayerga boramiz, enasini testamiz. Ya hey, Qishda yeysan g'amini. Qolaman hozir. Hammamasini. O'ldi, o'ldirman. O'ldirman, o'ldir. Bitta qamon yasam. Uchta kamon, ikkita kamon bor.